Ati nima edi? Rafina. Rafinabek. Chagini o'pib oldimi? Qanaqa? Yama? Bo'lmadi. Bo'lmadi. Maktabda bolalar nima qila olmay qoldim. Mana o'yinchi. Mana. Chaman turish ham уже mana go'zal. Ha qilinglar. I sizlar 5 marta El Clasico'da подряd yutgansizlar ha? Biz bir marta endi omadimiz chopib oldi. E, menga qara, o'zingni tushiraylikmi, o'ynaysanmi? Menga qara, yama. Bitta haligi o'yin yo'qmi haligi? Bunaqalar yo'qmi? Nlar yo'qmi? Mana ukalar sekin u nari betga o'tib avtobus chiqib sekin nima qilib siyg'ana olasan. 2 kilo osh o'zimni. Aynan ne o'zimni, vashshayim meni. Sog'lasizlar. E, barsachilar. Alabay. ¿Y qué fue? No hiciste nada.